Bizda foydali maslahat. Sevgi uchun jon berguncha tovuqlarga don ber. Ha och qolib ketdi ularga ham suv berish kerak, ovqat berish kerak. Ye, tuxumini yeysan. Bizda keng xabar. Qishloq bolalariga mehnat darsini o'tish xuddi alkashlarga ichni o'rgatganday gap. Doimo shohida yuradigan taksist bargida yuradigan mijozga duch kelib qoldi. Bu yerda qanday voqea sodir bo'ldi? Marhamat, birgalikda ko'ramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimi, sopa charchamayapsizmi? Olmaliqqa. Olmaliq? Ha. Oho, olmaliq. Bo'pti. Nech pul beryapsiz? 50 ming? Ya, opa, yaqin yo'lmasa olmaliq nima deyapsiz? Qolasmi olmaliqda? Yo'q, boraman, qaytaman. Oborib olib kelasiz. Ha, oborib olib kelish kerak. Voy, opa, sal kelishtiring unaqasi. Sal kelishtiring, ayol kishiga endi shunchalik uyalamanda. Yo, endi menga qarang, bo'lmasa-chi. 150 ming bering. Oborib olib kelasiz. Ha, oborib olib kelaman, opa. Xavotir olmang. Ha. O'tiring. Şu yetmeye durdu. Mayın karen. Siz mani hatunum bop durasın. Düşündünüz mü? Vay olmasam. Men sizi hatun izmem. Ha? Vay mani erim bor. Ah hay bitti rol oyuna berin. Şarmanda böyle mi o hazır? Ha mal mal. İltimos sizden. İsmim Nodir. Hey ismim Nodir. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Yeah. İnspektör şükürüm. Yaşımız akıcam. Sonlar zoom. Omamız içerçime yapsın. Xizmat akıcam. Xizmatchilik. Har bir taksi yo'lga ret uyushtiryapmiz. Taksi yo'lga. Yaxshi qilsinlar lekin mana shuni. Endi har xil shopirlar bor, mulbirlar bor. Endi mulbirlar tushsa bayram o'sha kuni. Ishlaylik deymizda. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Hujjatlar ko'rib qo'yaylik. Hujjat, assalomu alaykum. Boring, boring, tezlashtiring aka, hujjatlar ko'raylik. Hozir, hozir, hozir aka. Mana, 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 mana. Tezlashtiring. Uydan kelyatuvdik. Ha, olib keling. Opkeng, opkeng. Aka mana hujjatlar hammasi joyida. Mana prava, tex pasport. Sug'urta. Nodirbek Hayitov. Ha, ha, ha. Siz ana bor-ku? Yo, u emas ekansiz. O'xshatadi hamma. Ha, o'xshatadi mana, ha. Qiziqchi. Nodir lo'limi o'shanga o'xshay ekansiz. Nodirbek. Labay aka. Davlat soliq qo'mitasining davlat transbo'limidamiz. Mana hujjatlarimiz. Ha. Litsenziyangiz bormi yo'lovchi tashishga? Litsenziya? Yo'lovchi tashishga litsenziyangiz bormi? Litsenziyam yo'q. Nega yo'lovchi tashiyapsiz? Yo'lovchi bormi? Ha, yo'lovchi bor mashinada. Yo'lovchi tashiganim yo'q aka. Aka, mashinada o'tirgan ayol sizga yo'lovchi. Aka, yo'lovchi emas u, kim aytdi sizga? Taksilik qilyapti. Noqonuniy taksi. Aka, qanaqa taksi? Qayerda ko'rgansiz mali bitta taksi qilgan odamni aka? Jinnimisiz? Samolyotda taksilik qilyapti. Unaqa gapirmang. Yo'q aka, sal o'ylab gapiring. O'ylab gapiraman. Men u ayolni taniyman. Men u ayolni taniyman. Hozir siz uni bozorga olib ketyapsiz. Xotinim bu. Nechta odam bor orqada? Bitta ayol o'tiribdi. Bitta? Xotinim, men nimaga ishonmaysizlar? Men o ayolni taniyman, sizni xotiningiz emas. Ey xotinim! Hujjatlarni rasmiylashtiring. To'xtang, rasmiylashtiramiz. Noqonuniy holatda yo'lovchi tashiyapsiz. Voy aka, men yo'lovchi tashiganim yo'q. Orqadagi ayol sizga yo'lovchi. Ey xotinim deyapman. Xotiningiz emas. Xotiningizligini qanday isbotlaysiz? Ha, isbotlang. Isbotlang. Bo'ldi, isbotlayman. Xotin! Mana! Xotin ekan, rostda. Ey, eri xotin bir xil ekansizlar, qoyil. Birinchisi ham, oxirgisi ham shumi deyman? O'zi shu. Ot tepsin, ot ko'taradi. Siz baqirdingiz, u ham qanday baqirdi, qarang. Bizda shunaqa gaplashamiz uyda. Uyda ham shunaqa. Mening hujjatlarim, hujjatlarim joyida. Xotinim dedim-ku. Ey, gap yo'q. Buni ustiga xotin. Yaxshi bo'ldi. Ey, rostdan xotin ekan. To'xtataylik, unda ishlaylik bizga ham. Ket, ket. Yo, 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 yo. Ana endi shoshmay turing. Endi siz menga 200 ming pul berasiz. Nima qilaman? Bularda asrab qoldimmi? Ha? Sizni jarimadan saqlab qoldimmi? Siz menga pul berishingiz kerak. Lekin endi siz menga pul berasiz. Bo'lmasam hozir. Ey, to'xtang. To'xtang, o'ylab gapiryapsizmi? Sizni asrab qoldim. Tayyor shantaj ekansiz. To'xtang. Menga 200 ming berasiz. A, bo'ldi, beraman, beraman. Hozir o'tiring, hozir o'tiring. Ha, ha, yeb qo'ydim-ku.
Hay hay toxtan. Siz pulni bering. Oldi pulni bering. O'tiring, beraman. Yo'lda beraman shu pulni. O'tiring. Yo'q, bunaqasi ketmaydi. Qani pulni bering. Obbo. Qani bering. Opa, yo'lda beraman shu pulingizni. Yo'q. Hey, hey. Hey, beraman. Qani bering, bering. Bo'ldi. Pulni ber. Ha, mana bu boshqa gap. Qani bo'la qoling. Faqat to'g'ri bering-a. O'tiring. Men boshqa mashinada ketaman. Siz ketishingiz mumkin. I. Hoppa. Boshqa mashinada ketaman. Kim aytsa-ga taksi qildi deb qiyurganing, sang bo'lmaydimi?